shoshilmang janoblar. Hammani ko'ngli to'lsin deyman. Maqsadimiz ularga nima ma'lumligini aniqlash. Ammo endi bu qiyin kechadi, chunki hammasini qirib tashladik. Markiz qo'lga tushmagunicha uni kuzatib turgan ma'qul. Bu sizni vazifangiz. Amir B'damisiz? Bu yerga qanday kirding? Kamerasi bor ekan, jonli efirda bo'lishi mumkin. 9 yashar bola bizni fosh qilgandan xabar topsa, tamom bo'lamiz. Biron taklifing bormi? Bu baxtsiz hodisadek bo'ladi. Zinadan tashlab yuboramiz. Nima? Qarang-a, hammasini yozib oldim. Men ham josus bo'lishni istasam-chi, ulg'ayganimda. Bu qizcha anoyi emas ko'rinadi. Har qanday olishuvda kutilmagan harakatlar muhim o'rin tutadi. Sen mitti va zaifsan, men esa aksi. Omon qolmaysan. Voy, mitti voy. Bu yaxshilik bilan tugamasligi aniq.